Assalomu alaykum. Kod uzuvchi maxsus foundation darslariga xush kelibsiz. Yana bir marta assalomu alaykumlar. Sizlarni foundation darslarida ko'rib turganimdan bog'atda xursandman. Bugun sizlar bilan xudo xohlasa erilgan misollar ishlashni davom ettiramiz. Demak, o'tgan darslarda shu erilgan misollar ishlashni boshlagan edik va bugun ham o'shani davom ettiramiz. Demak, bugungi misolimiz erilni tartiblash, ya'ni erilni berilgan erilni o'sish tartibida tartiblashimiz kerak bo'ladi. Ya'ni mana bu joyga ahamiyat beringlar, bu o'sish deb yozib qo'yilgan so'z. Ya'ni boshqa so'z bilan adashtirmanglar. Demak, bizga mana shu bitta array berilgan, uni elementlari tartiblanmagan tartibda joylashtirilgan. Tartiblanmagan tartibdan chiroyli, ya'ni zo'r chiqqan, xullas, mana random tartibda joylashgan. Bizni vazifamiz o'sha arrayning elementlarini o'sish tartibida tartiblashimiz kerak. Ya'ni natijada mana bunaqa array hosil bo'lishi kerak. Ya'ni array hosil emas, mana shu arrayni elementlarini joylashtirishini shunday o'zgartirishimiz kerakki, natijada bizda arraydagi elementlari o'sish tartibida joylashgan bo'lishi kerak. Xo'p, demak, buni inglizchasiga sorting deyiladi. Sorting shu tartiblash deb tarjima qilinadi. Demak, arrayni sorting qilishimiz kerak. Xo'p, arraylarni, to'plamlarni sorting qilish algoritmlari juda ham ko'p. Ular internetda tiqilyapti. Har xil algoritmlar bor, masalan, insertion, bubble, merge, hokazo sortlarimiz bor. Bugun biz ular haqida gaplashmaymiz. Biz oddigina mana shu arrayni o'zimiz qanday sort qilishimiz mumkin va shuni qanaqa amalga oshirishimiz mumkinligi haqida gaplashib, o'shani qog'ozda chiroyli qilib sort qilib chiqamiz. Xo'p, computer plusa bu eng aqlli va eng ahmoq temir tersak, u o'zidan hech narsa qilishni bilmaydi. Biz unga shu nimadirni chiroyli qilib o'rgatib qo'ysak, ya'ni algoritmini logikasini yozib qo'ysak, o'sha algoritm logika asosida u ishlab, o'sha qandaydir ishni bajaradi. Bugun biz sizlar bilan xudo xohlasa shu arrayni tartiblash logikasini mana shu kompyuterga o'rgatamiz. Birinchi boshida buni qog'ozga yozamiz, keyingi darsda uni kodda yozamiz. Xo'p, demak, kod o'zi yozib qo'yilgan, chiroyli qilib biz unga qaramaymiz. Bugun xudo xohlasa mana bu qog'ozda shu logikasini o'ylab topamiz. Ya'ni algoritmini mana shu bizni dasturimiz ishlash algoritmini qog'ozda o'ylab topamiz. Demak, agar biz olamaga qo'yib berganda arrayni mana shu sonlar to'plamini qanday tartiblagan bo'lardi? Biz nima qilamiz? Ko'z bilan bitta yugurtib chiqamiz. Umuman, o'zingiz bir o'ylab ko'ring, mana shu sonlarni qanday tartiblagan bo'lardingiz? Ko'plar nima qiladi? Shundan qarab eng kichigini topib oladi. Ya'ni bitta ko'z yugurtirib chiqib, eng kichigini topib, uni eng boshiga qo'yadi. Ya'ni yana birni qo'ydik boshiga, deylik. Keyin shu qolgan elementlarni ichidan yana buni ko'z yugurtirib, eng kichigini topib, uni yoniga qo'yib qo'yadi. Ya'ni mana bitta ikkini qo'yib qo'yganimiz kabi. Keyin nima ish qiladi? Shu qolganlaridan yana shu qarab, ko'z yugurtirib, o'sha ya'ni 1 2 ni inobatga olmasdan turib, ko'z yugurtirib, o'sha eng kichigini topib, yana qo'yib qo'yadi. Ya'ni nima ish qiladi? Shu ma'lum bir indeksga, ya'ni eng birinchi shu 0 indeksga biz hozir element qo'ymoqchimiz. Ya'ni shu indeks demaymiz, hozir odat holda, ya'ni birinchi turish kerak bo'lgan elementni topishimiz uchun bitta sonlarni qarab chiqib, eng kichigini topib qo'yib qo'yamiz. Keyingi sonni qo'yishimiz uchun yana bitta qarab chiqib, eng kichigini topib qo'yib qo'yamiz va shu tarzda davom etib ketaveradi. Ya'ni eng kichigini topib, tanlab, eng kichigini topib, tanlab qo'yib ketaveramiz. Va hokazo shu tarzda davom etib ketaveradi. Bugun sizlar bilan yozadigan shu logikamiz, qiladigan logikamiz ham xuddi shunday, deyarli shunaqa bo'ladi. Xo'p, mana arrayimiz berilgan, demak o'sha arrayni biz o'sish tartibida joylashtirishimiz kerak ekan. Xo'p, sizlar bilan buni qanday bajaramiz? Endi biz uchun boyagidan oddiy bo'ldi, lekin kompyuter o'yishni qanday bajaradi? Kompyuter hammasini bitta ko'z yugurtirib chiqishi kerak, bunga qanday aytamiz? Ko'z yugurtirib chiqqanichki deb yozib qo'yamaymiz-ku. O'shani logikasi aytib qo'yishimiz kerak bo'ladi. Xo'p, eng oddiylardan bittasi shu bitta elementni olamiz, ya'ni indeks deymizmi, element deymizmi, keyin hozir element deymiz, o'sha elementni olamiz va o'sha elementni qolgan elementlar bilan solishtiramiz. Bizni maqsadimiz hozir mana shu deylik boshida turibmiz, mana shu 0 indeksda turibmiz, ya'ni eng shu arrayni bosh turibdi birinchi elementlari. Shu chiroyli chizib qo'ydik, ha? Shu indeksga eng kichik elementni qo'yish bo'ladi. Ya'ni mana shu arrayni mana shuncha mana shu hozir boshlang'ich indeksiga eng kichik elementni topib qo'yishimiz kerak bo'ladi. Bu yerga hozir eng kichik elementni topib qo'yganimizdan keyin keyingi indeksga o'tamizda o'sha indeksga qolgan arrayni elementlarida eng kichigini topib qo'yib qo'yamiz. Va hokazo shu tarzda davom etib ketaveradi. Shuning bilan bizda arrayimiz sort bo'lgan bo'ladi, ya'ni o'sish tartibida tartiblangan bo'ladi. Demak, tushundingizmi? Demak,
biz boramız, mən şu nəmən topamız, indeksini, qaysıdır indeksini topamız və mən şu indeksge koyuşumuz kerek bölədiyən sonunu topamız. Yəni, en küçük bölədiyən sonunu topuq, opki, ben sonunu topuq qoyamız. Yəni, xayla, videomuz hazır 5 yarım minit bu qaldı. Mən bir dozu qaradığı işimiz kub bölədi. O şey üçün ki, bu hazır mən şu dərsini şöyledi, tuxtadamız edək. Keyingi dərsdən bu düşücü oydan davam edib gedərsiz. Hop, keyingi dərsdən görüşkünçə xeyr, aman bolun. Aytgancha videonu görəbsiz. Video yoqqanmısa albatta videoya like bolsun, kanalımıza abunə bolun. Bu video dərslərinin toliq versiyasını video hub portalından tapışınız mümkün olar. Demək, keyingi dərsdən görüşkünçə xeyr, aman bolun və hər daimgidək, don't be silly and develop your brain.